Barchaga assalomu alaykum do'stlar. O'zbekiston vajib abamiz kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, mana 2 kvadrat zakazimiz bordi. Zakaz olgandi, chuvalcha. Shuni o'z egalariga yetkazib berish uchun tayyorlab qo'ydi. Mana 8 tasi 1 kvadrat, bu yerda 16 ta 2 kvadrat. Mana shu logotiplarimiz tushirilgan. Mana shu hamma yozuvlari bilan. Agar kimgadir chuvalchang kerak bo'lsa, yo biogomiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bu o'sha yangi upakovkalarimizda. Har safar kecha safar hali 1 kvadratda ham shunaqa kechga qolib ketdi. Bugun ham shunaqa ish uspet qilib bo'lmayapti-da, biogomiz yetkazib bo'lmayapti. Sizdan bo'lmaydi. Shunaqa 2 ta, 4 ta, 5 ta bo'pti. Ochvora mana shunday qilib aka. Ha? Biz bilan bahor ekanda. Shunaqada hali ko'chatlar chiqib, nima ekinlar nima bo'lidan paytda. Hozir bahorda ekatdan keyin hali kuzda yig'ishtirib almashtiradi-ku. Bulardan shunaqa. Ha. Az bunu tökeyle kim merak ister acaba? Şu karanlığı da keçkir kop geçişti. Aman kora ben nukul keçkirini kop geçişti. Zichliklar. Mana narsa yemaydi. Oldaga beraman. O'chirib qo'yamiz.